Nima yig'layapsan, Soliha? Ro'zam ochib yubordi. Bilmay qolib ochib yubordingmi? Qo'lingni ol ko'zingdan. Nima yeb olding, qizim? Lag'mon. Qayerda lag'mon yeding? Qo'rqib berdi. Voy. Endi nimadan qo'rqyapsan, qizim? Allohdan. A? Allohdan. Ollohdan qo'rqyapman. Nima qiladi? Olloh jazolaydimi endi, qizim? Ro'zam ochib yubordi, ham gunoh bo'ladi dedi. Gunoh bo'ladi dedim. Hech narsa bu bilmay yeb qo'ysa hech narsa bo'lmaydi, qizim. Yig'lama. Ollohdan qo'rqyapsanmi, qizim? Nima qiladi endi Olloh? Jazolaydi. Qo'lingni olib ayt, qizim, nima qiladi endi Olloh? Jazolaydi. Jazolamaydi, qizim. Ertaga tutaman baribir. Ha, bo'pti, bo'pti, qizim. Ertaga tutasan. Bugun ham hech narsa bo'lmaydi, qizim.